Koordinatalar tekisligida j k funksiyaning grafigi berilgan mana bunday siniq chiziqlardan iborat bo'lgan grafik va berilgan ma'lumot j teng -2, ya'ni funksiyaning qiymati -2 ga teng ekan savol quyidagicha x ning qanday qiymatida funksiyaning qiymati -2 ga teng bo'ladi soddaroq qilib aytganda ya'ni biroz boshqacharoq osonroq qilib tushunadigan bo'lsak mana bu yerdagi grafik yordamida x o'qidan qanday nuqtani oladigan bo'lsak y o'qidagi minus ikki nuqtaga teng bo'ladi chunki mana bu funksiyaning qiymati bizda y o'qidan olinadi demak biz x ning o'rniga mana -9, to'qqiz minus sakkiz minus yetti va hokazo to'qqizgacha bo'lgan qiymatlarni qo'yib chiqqanimizda y o'qidan qandaydir son qiymatlariga mos keladi endi y ning qiymati -2 ga teng bo'lishi kerak qani y o'qi bo'yicha -2 ga teng bo'ladigan qiymat mana minus ikki nuqta o'ng tarafda grafikning biror bo'lagi yoki qismi yo'q chap tarafda esa minus ga ge mos keladigan mana bu nuqta bor ekan demak x ning minus ga teng bo'lgan qiymatida y ning qiymati minus ga teng bo'lar ekan mana bunday qilib yozib qo'yamiz chizib qo'yamiz chiziqlar bilan to'g'rirog'i demak mana minus ikki mana bu minus to'qqiz x o'qidan minus ga teng bo'lgan nuqtada funksiyaning qiymati minus ga teng ekan mana bunda yozib qo'yamiz endi uni j minus to'qqiz teng minus ga.